Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. 9-iyulda bugungi reklamamiz bo'ladi. Ishlab chiqarish sex. Bu yerda nima ishlab chiqaradi? Akva sex. И oyna eshik, taxta eshik, darvoza ham ishlayverasizmi, ma'lum aka, bu yerda? Darvozada ishlayverasizmi? Hamma narsa ishlayveradi. Xudo xohlasa, adresni aytadigan bo'lsak, mol bozorga kelganda chap qo'lda, mana chap qo'lda peshchilarning yonida, buyog'i Asqar aka akvasi sexining yonida turma. Sex. Ha, akva sex. To'g'ri. Olim akam yoniga kelaverasizlar, xudo xohlasa. Ana shu yerda reklama aytib chiqamiz. Keyin qani, Olim aka? Xudo xohlasa, bir chetdan tushuntiring, что почем xalqimizga. Подписчик lar bilan ko'rishavering. Assalomu alaykum. Omon bo'lsin. Так, eshik. Demak, temir eshik bu, a? Bu temir eshik kvadrati nechadan buning? Danaga. Ha, bu danaga sotiladimi? Danaga. Mana taxta eshik mana. Ha, bu danaga sotiladi. Bu nechasi mushtiri u temir eshik? Bu 700 so'mdan boshlanadi. 700 so'mdan boshlanadi, ha? Aa, Shturuvi. 1 million 700 ga deyin bor. 700 mingdan 1 million 700 gacha borda bu, ha? Aa, Ha. Demak, menga boshqa razmer kerak, bu razmeringiz to'g'ri kelmaydi desa, zakaz etsa bo'laveradi, ha? Mana har xil. Ha, turidan ko'p xullas ichida. Bunday ranglar ham bor. Banyaqalar ham bordi bunda, banyaqada, кухня banyaniki. Buncha so'm narxi nedan buni? 700 so'mdan boshlanadi. Turishi. Aa, Ha, штук ka 700 dan. Demak, bir kvadratdan ko'proq bu. Mana. Mana akva. 600dan boshlanadi. Buni degan akvami, uni degan aniyog'i akva ekan, ha? Alfa degan, mana bu alfa degan. Ha, akvasam bor, alfasam bor ekanda, ha? Red degan bor. Ha, Redpen. Bu necha so'mdan necha so'mgacha buning kvadrati? Bular danaga 800, akvalar 800 dan 1 million 200 ga deyin bor. Ha, bu 800 dan 1 million 200 gacha bor, ha? 600 dan boshlanadi. Bu 600 dan boshlanadimi? Aa, Bir dana oyna, ha? Aynan. Yaxshi-ku. Aa, Bu 2 kvadratdan chiqadi, ha? 1 da 8. Salkam 2 kvadrat. Aa. Shunda примерно bir 300 mingga, 300 mingday bo'ladimi? Shunga yaqinlab bor. Ha. Xivollardan ham arzon bo'ldi o'zimda sizga. Akva yomon emas. Aa, Zo'r, baho zo'r. aa. Necha so'mdan boshlanadi dedingiz? Ana yana bir marta ayting shuni. Akvani. Klassik. Ava. 600 dan boshlanadi. Ha, danasi. Aynasi, danasi. Ha, 600 mingdan boshlanar ekan do'stlar, e'tiborli bo'lasizlar. Подоконник desa, setka desa bari bor. Ichindami? Yo'q, ichida emas. Ha, u ichida bo'lib ketsa, ava. Abdin bo'ladi-da, ha. Aa, Keyin mana eshik aynalarimiz bor ekanda, kapalak temir eshik. И oddiy eshiklar ham bor ekan, oddiy qana taxta. Taxta eshiklar. Ha, qo'yib o'zlari любой rangda краска urib olaveradi buni, to'g'rimi? Buncha so'm. Bular necha so'm, Olim aka? Bular necha so'm? Ular 700 dan boshlanadi. 700 dan boshlanadi ekan. Bular taxta eshik, ha? Bu nechaga necha degan bu? Eshiklar, emniyatlar, laminatlar 400 dan boshlanadi. 400 dan, ha? Aa, Nechaga necha degan bu? Mana uncha. 190 90 degan. 190 90 degan, ha? 290. 2 ga 90, ha? Standartda. Yamaha 120 ga 220. Yana shunday ekan do'stlar. Mana 1.20 ga 2.20 Aa, yarma qap. Mana temir yog'i. Tayyor. Yog'inda mana. Buni bu. O balyanın eshiklar. Ha, bayna eshigi bu, ha? Plastik eshik bu. Plastikmi bu? Aa. Melamin. Meramin deganman. Necha so'm bu? Ular 400 so'm. Shishmaydi-da. Endi mana eshik necha so'm bu naqshli eshik? Eshiklar 1 million 400. 1 million 400 dan bo'lar, ha? Ana shunday do'stlar. Bu nechaga necha degan? 120 220. 1.20 2.20. Idalchi. Ichkarida ko'ramizmi? Aa. Ko'raylik qani. Ichiga kiraylik. Bismillah deb yoqsangiz ham bo'laveradi. Так, mana eshikdan boshlaymiz buni, ha? Mana setkisini deyim bor. Ha, setkalar ham qo'yib beraverasiz. Buni abdel Padagon ekan mana siz. Setkalar ham bor ekan do'stlar, mana bunday ochsanglar. Desa ular ham bor. Mana podagoniklar turibdi. Xullas, mana eshiklar nechasi mana oddiy ichki xonalarning eshiklari. Oddiy eshiklar 550 600 lardan bo'ladi. 550 600 dan boshlanadi, ha? Podpis 400 dan boshlanadi. 400 400 dan boshlanadi. Подписчик larimiz bugun YouTube'dan keldim deb kelsa arzon berasizmi? Arzon bo'ladi. Mana baynaning aynalar necha so'm? Baynan portichkalari Porchiklar. 150. 150 so'm. Qaytamizmi axir? 150, 160 ava. Obunachilarimizga qaytib beramizmi? Ha. Layk bosib, kommentariy yozib kelganlarga arzon beravering, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Yarma qaplar, ana фабричный yarma qaplar. Manavi, ha? Ana yaqinda. Ana yog'i. Oq. Mana фабричный. Yani şu yarma qaplar фабричный. Ha. Российский deymizmi? Shularni ishlab chiqarish shu yerda. Ha, shu. Фабричный bu, ha? Фабричный. Ha, bu necha so'm? Ishlab chiqarishi. Bular 3 million 200. 3 million 200, ha? Штурма? Российский. Ruchkalar ham bormi ichida? Ruchkalar, замок lar, наличник lar bor, qurib beruv bari ichida. Bari ichida bo'ladi. Bunalar ne, bunalar? Yarma qop. Bular 901 million. 901 million. 08 06. 900 dan boshlanadi 1 milliongacha. 06 08 mi? Ha, дальше. Ah, mana. Дальше mana eshiklar bor. Ular necha so'm? Shu eshiklar mana melamin eshiklar ana shular. Shishmaydi bu, ha? Shishmaydi, suvga tashlab qo'ysa da shunday turaveradi. Turaveradi, ha? Nedan buning bahasi? Bular 600 so'm. 600 so'm, ha? Yaxshi bu. 400 dan boshlanadi. 400 600 ga. 400 dan boshlanadi, ha? Ha, Shishmaydi axir bu, ha? Yaxshi eshik. Zo'r. Zo'r baho lekin. Manalar mana. Buning ruchkalari отдельный lekin, ha? Ha, Nechaga necha bu? bu 90 ga 2. 90 ga 2 degan bu, ha? Buni yog'i? Yog'i laminat eshiklar bular. Bular mana российский deganlar mana. Laminat eshik bu, ha? Mana ishlab chiqarish o'zlarimizdan. Buning narxi necha so'm? Ularniki 500 dan boshlanadi. Ha, 500 dan beraverasiz. Ular 500 dan. Ruchkalar ichindami? Ruchkalar yaxshi, ruchkalar bo'lak. Bo'lak bo'ladi, ha? Kelishim bilan olib borib qurbon beraveradi. Ha, qurib taxlanib beriladi-da. Mana Ular necha so'm? 750 dan 1 million 200 ga deydi. Mana oddiy laminat bo'lsa, laminat bo'lsa. Ha, 750 dan 1 million 200 ga deydi. 1 million 200 gacha mananday, ha? Ha. Установка si bormi ichida? Наличник i, замок i, hamma narsasi kelishim bilan. Установка si ham bormi ichida? Kelishim bilan hamma. Kelishimda. Kelishim degan. Keyin mana manalarni дальше. O'zim qurib olaman degan odam bo'lsa, o'zi qurib oladi. Qurib bergan odam bo'lsa, qurib beradi. Kelishimda bari, ha? Ha. Bular necha so'm ekan bu eshiklar? Shu eshiklar ham shu puli bir shu. Ha, bu nechadan boshlanadi dedingiz? Bular Laminat 500 dan bu, ha? boshlanadi, 500. 500 dan boshlanadi. 500 dan. Kelishadigan yeri bor axir, ha? Ha, kelishim bor hammasida. Bularni? Bularlar ham shu 500lik eshik, 1500ligi bor, 700ligi bor. Buni barini o'zingiz ishlab o'tiribsizmi? Ishlab chiqarish bor. Ishlab chiqarish bor axir, ha? Ishlaydi, ha. Bolalar ham ishlaydigan. Bolalar ham. Oilaviy tadbirkorlar. Bular necha so'm? Ana shular ham shu yanagi 600lik. 600, ha? Bir yog'i mana Ular shu. ореховый цвет lar. Ular shu. 550 600 dan boshlanadi, ha? Ha. Yana ustakam qo'li gul. Bularni ko'rsatdik axir, ha? Bundaydan ham ko'rsatdikmi bulardan? Bunandaylardan? Laminat. Bu ne? Buni ko'rsatmadik. Bu ne? Заказ ni birovdim bu. Bu необычный. Olib kelishimda qurib beru kerak. Наличник i, пена sina deyin so'kib beradi. Shunday ish kerak desa necha so'mga qilib berasiz? Shunday ish bo'ladigan bo'lsa, 1 million 100 olib borib qurib beramiz. 1 million 100 замок bari narsasi, ha? Boshqacha ekanda rangi. Пена sini ham so'kib beradi. Nima degan rang bu? Shundan Nosvoy rangmi? Ne bor? Mana. Buni nima degan rang? Свитшерт emas u. Shu заказ. Заказ bu, ha? Ha. Bu naqshli eshik ekan. Rangi nima degan buning? O'sma rangmi? Крашеный, крашеный degan. Крашеный, ha? Краска lar tuzatilgan bu. Ha. Крашеный. Bu nechadan buning donasi? Bu 900 donasi 900 dan. 900 dan, ha? Buni akvalar, ha? Buni necha so'm dedingiz donasini? Akvalarım заказ i. Donasi necha so'm buning? Buni ham jalaga ketadi. Mana shu akvaning o'zi 1 million 250 dan. 1 million 1 million 250 dan, ha? Ha, 1 million 250. Donaga urasiz ekanda, kvadrat emas, ha? Ha. Mana shunday do'stlar, mana aka. Kelishim bilan 600 dan 750 ga deyman. O'zlaringiz ishlab o'tirasizlar barini, to'g'rimi? Buyurtma bor, o'zlarimiz ishlab o'tiramiz. Buyurtma bilan. Mana bu yog'ida mana Akvasex. Akvasex, mana Ishlab chiqarish. Ishlab chiqarish, mana utuklar ham bor, mana. Eshik, oyna, eshik полный bosaverasizlar axir, ha? Ha. Заказ ham olaverasizlar, ha? Xudo xohlasa telefon urib. Hammasi bor. Sex ekanda bu mol bozorda удобный место. Mol bozorga kelganda chap qo'lda ekan. Oxirinda chap qo'lda pish miskarlarning yonida. Olim aka, telefon nomerini aytib qo'ying, xudo xohlasa netsa qiziqqanlar telefon urar. Nomer 99 570 82 01. 99. 99 570 82 01. Usta 82 olim. 01, ha? Usta olim deb aloqaga chiqaverasizlar. Otalarimiz, bolalarimiz bari usta. Ova. Kommentariyada ham yozadi usta olim ekan, bilgir usta deb. Bo'ladi. Подписчик lar aytadigan gaplarni siz aytveringlar.